Oliy Majlis Qonunchilik palatasining agrar va suv xo'jaligi masalalari hamda ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish masalalari qo'mitalarining qo'shma yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda mazkur qo'mitalar a'zolari tomonidan Andijon va Buxoro viloyatlarida nazorat tahlil tartibida o'rganilgan suv va suvdan foydalanish to'g'risidagi qonunning ijro etilish holati muhokama etildi. Ta'kidlanganidek, mamlakatimizda suv resurslaridan samarali foydalanish, ularni boshqarish tizimini takomillashtirish, suv xo'jaligi obyektlarini modernizatsiya qilish bo'yicha tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan, Andijon viloyatining 14 ta tumanida, Buxoro viloyatining 11 ta tumanida suv yetkazib berish xizmati davlat muassasalari tashkil etilgan. Ular tomonidan iste'molchilar kesimida ekinlarni sug'orish uchun hududlar bo'yicha tasdiqlangan limit doirasida suv resurslari iste'molchilarga yetkazib berilgan. Shuningdek, hududlarda suvni tejovchi texnologiyalarni keng tatbiq qilish bo'yicha ham sa'y-harakatlar ishchil davom ettirilmoqda. Olib borilayotgan bu ishlar deputatlar tomonidan qayd etilib, suvni tejaydigan sug'orish texnologiyalarini keng joriy qilish, hududlarning o'ziga xosligini hisobga olgan holda tomchilatib sug'orish tizimini qurish bo'yicha namunaviy loyihalarni ishlab chiqish yuzasidan taklif va tavsiyalar berildi. Andijon viloyati misolida aytib o'tadigan bo'lsak, Andijon viloyatining Xo'jaobod tumani hamda Asaka tumanlari va Oltinkun tumanlarining ba'zi bir hududlarida nazorat tahlil ishlarini Xo'jaobod tumanida o'sha mahallalarda gidropostlarda suvni tejash bo'yicha suv tejovchi texnologiyalarni o'rnatish, ya'ni aqlli suv texnologiyasi bo'yicha bir qurilma o'rnatilgan ekan. Biz aynan mana shu yig'ilishda hozir mana shu aqlli suv texnologiyasini boshqa viloyatlarda ham mahallalarda o'sha gidropostlarda o'rnatish lozimligi bo'yicha tavsiya berdik. Endi suv tejovchi texnologiyalardan foydalanish bo'yicha aholi xonadonlariga ham kirib borish, kichkina fermerlarda ham o'sha paxtalarni sug'orishda ham yoki boshqa bir mahsulotlarni sug'orishda ham suv tejovchi texnologiyalardan foydalanish to'g'risida takliflarimizni berdik. Gidropostlarga o'rnatilayotgan aqlli qurilmaning maqsadi elektr energiya tejalayapti, ya'ni quyosh batareyasidan foydalanilyapti. Yana bir ikkinchi tomoni mahallalarga yoki misol fermerlarga o'sha suv limiti orqali to'g'ri taqsimlanish berishga xizmat qilyapti. Yakunda muhokama etilgan masalalar yuzasidan kelgusida amalga oshirilishi lozim bo'lgan vazifalar belgilab olindi.